Hamma koronavirus bilan andarmon bo'lgan bir paytda O'zbekistonda ko'plab ishlarni imijimida bajarib tashlashyapti. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda bu ma'nodagi yuzlab fikrlarni o'qish mumkin. Kuni kecha Toshkentni bosib olishda halok bo'lgan rus askarlari xotirasiga qurilgan butxonaning qayta tiklangani va til mavzusini muhokama qilgan o'zbekistonliklar yana Rossiya ta'siri bilan bog'liq boshqa masala ustida munozara qilmoqda. 28 aprel kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi O'zbekistonning Rossiya yetakchiligidagi Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorligi bo'yicha yakuniy qaror olgan. Deputatlar O'zbekistonning ittifoq tarkibida kuzatuvchi davlat maqomida bo'lishini qo'llab-quvvatlaganlar. Aksar blogerlar va faollar ta'kidiga ko'ra, bu O'zbekistonning zamonaviy tarixidagi eng muhim qarorlardan biridir. Hatto 28 aprel O'zbekiston tarixida mash'um kun sifatida qoladi deguvchilar ham ko'plab topiladi. Xo'sh, o'zbekistonliklar nega Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi masalasi bo'yicha jumbushga kelmoqda? Avvalo, bu ittifoq atrofida shakllangan ommaviy tasavvur bilan bog'liq. Ko'plab kuzatuvchilar va tahlilchilar ittifoqni prezident Putinning sobiq Sovet ittifoqini qayta tiklash yo'lidagi urinishlari inkiyosi o'laroq ko'radi. Ammo ikkinchi tomon, xususan rossiyalik siyosatchilar ittifoq zaminida hech qanday siyosiy maqsad yotmasligi, u postsovet davlatlarining iqtisodiy hamkorligini oshirish yo'lidagina tashkil etilganini ta'kidlaydi. Bugungi kunda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga sobiq Sovet ittifoqi tarkibida bo'lgan Armaniston, Belarus, Qozog'iston, Qirg'iziston va Rossiya a'zo hisoblanadi. Moldova esa kuzatuvchi davlat maqomida. Ittifoqqa a'zo davlatlar hududida yagona bojxona nazorati o'rnatilgan. Bundan tashqari, a'zo davlatlarning fuqarolari mehnat muhojiri sifatida o'zi ishlayotgan mamlakatda ishlash huquqini beruvchi patent olishga majbur emas. Keling, 2014 yilda tashkil etilgan bu ittifoq haqida sizda yanada kengroq tasavvur paydo bo'lishi uchun uning qisqacha tarixiga nazar solsak. Aslida, postsovet hududida iqtisodiy ittifoq tashkil etish g'oyasi 1994 yilda Qozog'istonning sobiq prezidenti Nursulton Nazarboyev tomonidan o'rtaga tashlangan edi. O'z vaqtida qozoq rahbari postsovet davlatlarining beshtasi – Rossiya, Qozog'iston, Belarus, Qirg'iziston va Tojikiston ittifoqning doimiy a'zolari deya e'tirof etish fikrini qat'iy himoya qilgan edi. Shuningdek, Nazarboyev keyinchalik Ukraina, Ozarbayjon, Armaniston va hattoki Gruziya tarkibidagi avtonom respublikalar Janubiy Osetiya hamda Abxaziya ittifoqning to'laqonli a'zolari bo'lishi mumkinligini aytgan edi. Biroq o'sha paytdagi Rossiyaning G'arb bilan nisbatan iliq munosabati, ulkan iqtisodiy qiyinchiliklar, ustiga ustak marhum Boris Yeltsinning mustaqil davlatlar hamdo'stligi bilan munosabatlarga hafsalasizlik bilan qaragani Nazarboyev taklifining voqelikka aylanishiga imkon bermagan va yillar davomida bu loyiha boshqa masalalar soyasida qolib ketgan edi. 2011 yilda esa o'sha paytlarda Rossiya bosh vaziri bo'lgan Vladimir Putin bu masalani 2012 yilda o'tishi rejalashtirilgan prezidentlik saylovi oldidan yana kun tartibiga qo'yadi. Putin 2000 yilda tashkil etilgan Yevrosiyo iqtisodiy jamiyati va Rossiya, Qozog'iston hamda Belarus o'rtasida 2010 yilda tashkil qilingan bojxona ittifoqi tajribalariga tayangan holda bo'lajak ittifoqqa a'zo bo'ladigan davlatlarda misli ko'rilmagan iqtisodiy o'sish bo'lishini bashorat qilgan edi. Biroq o'sha yillardayoq g'arblik siyosatshunoslar va tahlilchilar Putinning bu tashabbusi Rossiyaning sobiq ittifoq davlatlari ustidan nazoratni kuchaytirish yo'lidagi siyosiy qadam ekanidan ogohlantirib chiqqan edi. O'zbekistonda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish ehtimoli yuzasidan tarqalgan xabarlar o'tgan yilning kuzida shov-shuvga aylanib, keng noroziliklarga sabab bo'lgan edi. Norozilik kayfiyati yuqori ekaniga qaramay, O'zbekiston hukumati joriy yilning mart oyida Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida kuzatuvchi maqomida ishtirok etishni ma'qullab, bu boradagi taklifni parlamentga yuborgan edi. Undan avvalroq Prezident Mirziyoyev Yevrosiyo blokiga qo'shilishning O'zbekiston uchun foyda va zararlari o'rganilayotganini aytgan edi. Fevral oyida Bosh vazir Abdulla Aripov agar O'zbekiston ittifoqqa a'zo bo'lsa, Rossiyada mehnat qilayotgan 2 milliondan ziyod o'zbekistonlikning patent yukidan xalos bo'lishi va bu mamlakat iqtisodiyoti uchun foyda ekaniga bilvosita ishora qilgan hamda bu masalani parlament ko'rib chiqishi lozimligini bildirgan.
Ana endi parlament ko'plab o'zbekistonliklar mash'um deya hisoblayotgan qarorni qabul qildi. Hatto kuzatuvchi bo'lishni yoqlab ovoz bergan 86 deputatni O'zbekiston mustaqilligini xatarga qo'yishda ayblayotganlar ham yo'q emas. Ammo deputatlar qarorini qo'llab-quvvatlayotganlar ham bor. Ularning so'zlariga ko'ra, hozirda O'zbekistonning iqtisodiy rivoji Rossiya bilan chambarchas bog'liq va karantin cheklovlari tufayli milliy iqtisodiyot og'ir kunlarni boshdan kechirayotgan bir paytda mintaqadagi eng qudratli davlat bilan o'chakishib bo'lmaydi. Parlamentni qo'llab-quvvatlayotganlar kuzatuvchi davlat maqomida bo'lish bugungi kunda O'zbekiston uchun siyosiy jihatdan eng xatarsiz yo'l ekanini aytadilar. Biroq quyi palataning qarori O'zbekiston ittifoqqa kuzatuvchi maqomida aniq kirishini hozircha anglatmaydi. Tartibga ko'ra, endilikda Senatning navbatdagi yig'ilishi bu qarorni tasdiqlashi lozim. Ayrim faollar Senatning deputatlar qarorini tasdiqlamasligidan umid qilayotganini aytmoqda. Bir paytning o'zida esa boshqa qiziq fikrlar ham ko'zga tashlanmoqda. Ularga ko'ra, 28-aprel tunida kuzatilgan dahshatli shamol deputatlarni tarixiy hisoblanayotgan ushbu qarorni olishdan ogohlantirgan bo'lishi mumkin.